hayat. Bir kuni Hazreti Fatima radhiyallohu anha betob bo'lib, ko'ngillari anor yeyishni tushadi. Bu haqda sohiblari Hazreti Ali'ga aytgan edilar. U zot borib, bozordan bir dona anor xarid qildilar. Chunki pullari faqat bitta anorga yetdi. Qaytayotganlarida bir gado yo'liqib, o'sha anorni berishlarini so'radi. Hazreti Ali'nin hayo va iymonlari yo'q deyishga yo'l qo'ymay, anorni ikkiga bo'lib, yarmini gadoga tutqazdilar. Uyga kelganlardan keyin ayollarga uzr aytib, voqeani so'zlab berdilar. Fatima roziyallohu anha, Alloh sizdan rozi bo'lsin, ajringizni bersin, deb xursand bo'ldilar. Shunda biroz fursat o'tib, eshik taqilladi. Ali radhiyallohu anhu eshikni ochib qarasalar, Salmon Farsi turibdilar. Qo'llaridagi idishda 9 dona anor. Idishni uzatib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam berib yubordilar dedilar. Hazrat Ali shunda aytdilarki, "Yo'q. Agar Rasululloh berib yuborgan bo'lsalar, 10 ta bo'lish kerak. Chunki Alloh taolo bir yaxshilikka 10 ta savob va'da qilgan." Bu gapdan keyin Salmon Farsi cho'ntaklaridan 10-chi anorni ham chiqarib, "Barokat uchun olib qolgan edim," dedilar.